كان حلمي في وجود. Yana bir rivoyatda Oysha onamiz aytadilar, so'ngra undan Rasulullohni Alloh taolo bir farzandlar islantirdi. Bizni esa farzandlar islantirmadi. Ammo Moriya onamizni quvonchi, xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. 2 yilga yetib yetmasdan o'g'li Ibrohim vafot etdi. 2 yoshga yetmasdan vafot etdi. Chunki Alloh taolo Muhammad alayhissalomning o'g'illaridan birontasi tirik qolishini xohlamagan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, dedi Alloh taolo. Muhammad alayhissalom oranglardagi bironta erkakning otasi emas. Birorta erkakning otasi emas, ya'ni o'g'il farzandlari qolmaydi. Alloh taolo o'zi bilgan hikmat uchun. Agar o'g'il farzand qolganida Muhammad alayhissalomdan bir faraz qilib, u albatta ma'sum bo'lmas edi, begunoh bo'lmas edi. Undan xato, gunoh sodir bo'lishi aniq edi. Shunda bu qilgan xatosi kimga nisbat qilinar edi? Muhammad alayhissalomga.